Assalomu alaykum, Oxunjon o'z kanalining hurmatli obunachilari, biz o'zi yaqindan kuzatib boruvchi aka ukalar, chorva oshpazlari, mana bunday yoshlardan, sifatlisidan, yaxshisidan so'ragan aka ukalar bo'lsa, videomizni oxirigacha tomosha qilib, malol kelmasa bittadan like bosib, mana shu kanalimizda yo'qotib qo'ymaslik uchun obunacha tugmasini bosib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, biz kiritayotgan videolar birinchilardan yetib boradi, akalar. Mana bunday to'rtburchak deydiyu, akalar, mana ko'ring. Zo'r, hammasi bir biridan go'zal, yaxshi mollar. Xudo xohlasa, manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Qatag'onso'ri qishlog'i, Toshloq mahallasidan Shukurullo akamizni xonadonlariga yetib kelganmiz. Bu yerda sotiladigan nojinlarni narx navosini qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib yoritib beramiz. Hafta kuniga yakshanba, dam olish kuni, 2026 yil 11 yanvar. Aka, laykni erinmay bosib qo'yasiz. Videoni boshladik. Akamiz, omonmisiz, bormisiz? Obunachilar, assalomu alaykum. Hammani chorvasiga umriga Alloh baraka bersin. Yashang. Xonaka mollarni yaxshilarini olib keldik. Imkon darajasida arzon chiqarib beramiz. Yashang, zo'r. Mollar Qo'ldan kelgancha arzon bo'ladi, ya. Narxidan sifati kuchli mollar. Narxidan sifati kuchli. Xohlasa, hammasi jaydarisi yo'q, hammasi. Hamma vahima qilib, mol qimmat bo'lib ketdi. Yo'q, Sizga yo'q. bilinmadi, ya, yaxshi, ya, arzon lekin. Arzon qo'yapmiz. Imkon darajasida arzon joyini qidirib kelib, xonaka 3 kun bo'ldi chiqitganimizga. 3 kundan beri kecha olib keldik yana mollarni. Xudo xohlasa. Qimmat bo'lsa olganimiz, arzon imkon darajasida. Imkon darajasida, hurmatli obunachilar, arzonroq qilib olinyapti, chunki qimmat bo'lsa, hammani ko'zi ochiq, bu Hammani. qimmat molni hech kim olmaydi, ochig'ini aytish Bitta kerak. biz emas, xonaga ko'ryapsiz qo'yayotgan. Hamma qo'yib Hamma turibdi. Raqobat, shular raqobat ko'p bo'lsa yaxshi bo'ladi hamma. O'zgarish zo'r bo'ladi. Qaysi tomondan boshlaylik? Xo'p, xonaga mana shu ikkovidan boshlaylik, yo kichkinalardan boshlaylik. Ikkita yo u tomondan ketdik, tashqaridan olamiz. Farqi yo'q, tashqari. Ketdik, yaxshilarni bir qator aytib olaylik, aka ukalar. Yemoq ichmoq qanaqa bo'ldi ular? Og'a, xonaka narigilar kecha keldi. Yemishni, somonni berdik. Mana o'zi 3-4 kun bo'lib qoldi. Ularga 3-4 kun bo'lib qoldi, yeb Xo'p. ichib turibdi. Real narigisi 95 tushyapti. Bunisi 95. 95. Narigi 1 metr oshib bo'lishi. Bunisi yaxshi, 95lik, lekin molda stress issiq mol ekan mana shu mol. Chiroyli narsa, haligi talan tasan va aniq mollar emas. Xonaka imkoniyat chiroyli narsa kelyapti. Bo'lib. Ertadan keyin boqishsa yaxshi effekt beradi. Xonaga paket paytga qo'yib ketaveramiz. Bitta olsa ham sotamiz. Hali hammasini bitta narxini aytamiz. Endi mabodo bitta olsa ham sotamiz. Hali uchta uchta qo'ydim deb baliqlar olmaslar. Mana hozir buni ham bo'yi 95. 95. 95. Xonaga ikkovini olsin. Shu bir joyda. Ha, 10 million 9,5 unaqa yo'q narx. Mana shuna mol qimmatlamasidan oldin ham shu narxga qo'yganmiz. Undan 10 milliongacha qo'yganmiz mana shu mollarni. Ular to'g'ri. Olishimizga qarab qo'yamiz. Onaga yengil qo'yamiz, 9 million 200 mingdan kami bor. 9 million 200dan bir joyga. Ha, Ha. bir joyga. 9 million 200 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, bir joyga kami bor. Ulgurib qolasizlar. Aka, buni 9dan tekis hisob chiqib qoladimi? Onaga obunachilarimiz telefon qilsin, bitadi ish. Bitadimi? Bitadi ish. 9dan ham shunday o'tib berasiz. Ma'qulmi? Ha, umringiz Agar olsin. shu so'raydi. Ketdi. Hurmatli obunachilar, 9dan kami bor. Mana, endi ikkita. Mana kavshanib turibdi. Zo'r. Jonivor. Xo'p, biri 3 tushyapti. Bir ekanda, 1 metrdan ketaveradi. 1 metr. Jupiga. Buni Rossiyskiy simenta. Juda tekis narsa ekan, qara. Oyoq qo'llarga qara. Oyligi ham kichkina rasosa. Hali 4 soat deydi-yu. Zo'ridan. Yaxshi ekan. Mana o'sha rossiyskiy. Ikkovini onaga bir yerga olsin. 10,5 emas, 10 milliondan bersin. 10 million. 10 milliondan onaga xursand bo'lib olsin. 10 milliondan yana kami bor. Kami bor Bo'ldi. onaga. 10, lekin narx Yo'q, zo'r. yaqin aytyapman. Narx Onaga haqiqatdan mollar zo'r. 20 ta mol bor. Masalan, imkoniyat sotamiz, maqsad sotish. Maqsad sotish, hop. Arzon Zo'r qo'yamiz. bo'ldi. 10 million so'mdan, hurmatli obunachilar, kami bor. Keyin mana bu mol 50 bor, mana bu mollar, akalar. Mana shuni ham qonni rosa chiqdi. Agar bir qog'ni keluvdi mana ulardan. Yeyish yaxshi ekanda. Yeyishi zo'r. Yo'q, bu tomonda yirikroq variant, ya. Onaga bir 13 tushyapti. Bo'yi. Eng kichkinasiniki. Biri 13, a? 13. Demak, biri 10dan yuqori, akalar. Mana biri 15. 1.15. Biri 13dan biri 15gacha 2 sant farqi bor ekan. 2 sant, 1 sant aqa baqa bo'laveradi. Lekin bizga narx qiziq, Shukrullo do'st. Narxi Bu narxi arzon onaga. Nechi pul? Mana shularni onaga 13,5, 14gacha qo'yamiz, to'g'rimi? Aha. Onaga. Xo'p. 12,5 qo'ymoqchi edim. Ayting. 12. Bo'ladigan ayting. 12 million 200 mingdan kam bor onaga. Ha, Yo'q, butun odamsiz. onaga. Qarang. Mollar narxi bor. Aytyapman, o'tgan manevradan o'tadigan joyi bor, kam bor deyapman. 12 million 200 mingdan obunachilar savdo qilib oladi onaga. 12dan jinni o'tib berasiz. O'tib beraman desangiz bo'ldi, bir joyga olishadi. To'rttasi. Erishmaydi. Bir yerga olishni o'tdim. Bir. Haqiqatdan zerikmadingiz, mollar yangi keldi. Mollarni arzon oldik. Lekin haqiqatdan arzonmiz. Arzon. Realdan arzonmiz, hurmatli obunachilar. 12 million so'mdan boring kami bor. Ulgurib qolasiz. Mollar onaga, xudo xohlasa, avvalo tirik jon, 100% garantiya. O'zimga ham 100% garantiya bermayman. Mollar agar yaxshi boqib qarasa, erta bahorga, mart aprelga qochadi, xudo xohlasa. Mart aprel yo'q, qochadi, lekin dadil mollar, akalar, bu sut emdi emas, hurmatli obunachilar, haqiqiy puliga arziydi. Agar to'rttasini bir joyga olsangiz, xudo xohlasa, 12dan tushib berish ekan. Zo'r bo'ldi. Onaga. U polvon qaydan tug'dilar, u polvon? Shved zo'ri. Shved original. 1.5. Hop. 1.5. Mana ham shved aka. Bu ham shved. Shved. Mana uchtasi российский. 1.5dan manasi bor, 1.10gacha. 1.5dan 1.10ga to'g'ri. Xo'p. Nah. Beshtasini bir yerga olsin onaga. Beshtasini bir yerga. Bir yerga. 11 million 500dan kami bor. 11 million 500dan Kami bor. Kami bor. 12 kami bor desam, meni birov so'kmaydi. Onaga maxsus sotishlik Maxsus uchun sotish, hop. 500 ming, 400 ming arzon qo'yapman mollarni. 11 million 500 mingdan savdo qilib olishadi, tanlab olsa, 11 million 500dan tanlab olishaveradi. Otangga rahmat yozib qo'yishadi. Bitta narx. Kommentariyaga laykni bosib, yozib turishaveradi. Ayting bitta. Yana o'tib bering. Chiroyli qilib o'tib. Onaga 11 million 500 mingdan savdo 300dan. qilishadi. 300dan. Bo'ldi, hech yo'q. O'zingiz bilib o'tib bering. Onaga. Uncha demang, kesib qo'ymang. Hammasini bir yerga olsin, balki yaxshi gapirib 11 million yo 10 milliondan olib qo'ysin. Onaga. Kami bor, telefon qilishadi, muomalashadi. Muomalaga qarab, Muomalaga qarab xohlasa savdosi bor. Savdosi bor, akalar. Ket. Zo'r bo'ldi. 11 million 500 ming so'mdan kami bor. Biri 10liklardan, biri 5likgacha. Biri 10dan, biri 5gacha. Bu tomon biri 10 chiqadi bemalol. Biri 10 chiqadi. 5 sant farqi bor. Mana shvedlar ham kuchli narsa. Endi bu bo'yi kichkinag'i, to'ni kuchliroq. To'ni To'ni kuchli, zoti to'ni kuchli. Keyin yaxshi, keyin boshqa narsa u chekkadagi narsa. Mana ular onaga fermadan chiqqan. Uchovi ham. Uchovi, hop. Shved. Mana eston, mana российский. Bu Bir российский. yerga olaman deyishgan. O'rtadag'isi ham uzunagina, o'rtadag'isi ham. Mana ostini qarang. Qara, qara. O, tepaman deydi. O'ta zo'r. 1.3. 1.3. Eng kichinasi ham. 1.5dan 1.3. Onaga uchovini olishsin. Yangi tug'ilgan bolasini ham onaga 10 milliondan bergan yo'q fermada. Mollar 3 oylikdan. O'tga kirgan. Uchovini bir yerga olishsin. Uchovini bir joyga. Bir yerga olishsin. Uchovi bir yerga. 11 milliondan kam bor. 11 million. Mana shuni onaga bitta qo'tiri bor. Bitta qo'tiri bor. Ko'rsatib qo'yaman. Bular tuzalgan. Mana to'kilib tushib ketyapti. Hop. O'shani bilib Bir joy. oldin, ha, emlash bo'lgan bir yerga. O, uni eplab olish. Ha, U unaqa страшный hali narsa. ayb emas. Unaqa unisidan muammo bo'lsa, men o'zimga tan. 11 dan o'tib berasiz. 11 milliondan kami bor. Kamini qilib beringlar. Bo'laveradimi? Endi aka, shu aypolvonlardan ikkita molni ko'ring. Mol sen 50ligini ko'ring. Jonivor. Chapcha narxga qaramayapman, ishqiboz. Yo'q, lekin ishqiboz buni aniq chiqadi. Biladi, ertaga zotiga tushunadiganlar. Bundan kattalarini onaga buni arzon qo'ydim-da aka. Zot endi buni enasini ko'rib, zotini ko'rib oldim. Mol ertaga boqishsa, erta Xudo xohlasa. Qochilsa ham yo'q deganda 35 million, 40 million mol bo'ladi. Dadil mol ekan, haqiqatdan dadil mol ekan. Oq bosh. Shved bilan qanaqadir mol chachishib ketgan. Shvedga simmental bo'lishi kerak aka. Gibrid, ya. Orqasini ko'ring molni. Mol ko'p. 4 son deydi, akalar. Juplaymizmi? Ikkovi jupaytaveramiz. Jupaytaylik. Haligi xilaganda. Hech yurmas ekan, a. Jupiga. Mana uni onaga enasidan ajratib oldim. Ha, bunisini, ya? Enasidan ekan. Enasi ham shuni o'zi bir xil, 150 ekan bo'yi. Ana shu yerda video qilib olaman dedim, yetkazib bo'lmadi. Bermadim. Mol загон da yurgan, bu tarafini jun to'kilib ketmasin deb so'ramadim. Qarama. Ha. Ana taraf mana mollar. O'ta Oqbosh. Oqbosh. Mol onaga taxminan 7 oylik, 8 oylik. 7-8 oy. Ha. Yo'q, mol issig'i kuchli, issig'i yaxshi mol ekan. Semiz narsa ekan. O'ta semiz. Do'st, mollar juda yaxshi. Narxi nechi pul jupiga? Uzoqdan kelmaymiz. Yaxshi mol ekan, to'g'ri, yo'q? Narxini yengil qilib beramiz. Onaga jupiga olishsin. 15 milliondan 30 million berishadi. Xudo xohlasa, barida bittasini 40 million sotishadi. 29 berishadi. Onaga Qimmat yaqin aytib qo'ydamiz. aytyapman. Shu ikkovsini qimmat aytib qo'ydamiz. Onaga yaqin aytyapman. Yo'q, Mollar zo'r. sifati kuchli. Mol to'g'risi yaxshi. Yomon emas. O'ting. 30 demang. Bozorda 35 deng. Onlaynda bilasiz, yopishtirib aytiladi. Onaga 29,5 kami bor. Siz obunachilar 500 ming sizni hurmatingizga Ha, o'tdim. tushsangiz bir tushing. 29 dan yana jinni o'tib beramiz. Onaga jupiga olishsin, va'da bo'ladi, 29 ga yetkazib beraman. Dunyo foyda qilmaydi. Onaga 29 ga sizlar o'zingizga olasiz. Umringiz uzoq. 29 million so'mga 14 million 500 ming so'mdan, hurmatli obunachilar. Lekin onaga Kami bitta bor, a? boqishsa effekti bor. Effekti bor. Hammasini tumshug'ini hamma ko'rsatib bo'ladi. Zo'r. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, ha, ulgurib qolasiz. Mana molni oldi qismlari, mana to'shlarni ko'rib turibsiz. Dadil. Endi bu mol, to'g'risini aytganda, bulardan ham bo'lak ekan. Mana shular ham xudo xohlasa katta bo'lsa, mana shulardan kuchli narsa bo'ladi. Xudo xohlasa, hurmatli obunachilar. Mana. Aytilgan narxlar muhim emas, ha, xudo xohlasa. Onaga telefon qilsin, savdosi bor. Hammasini savdosi bor. To'rmunchasi sog'ar kelar. Unaqa oldi qochli gap yo'q. Bemalol telefon qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani chorvasiga, umriga Alloh barakasini bersin.